Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan sun'iy intellekt yordamida neyrofotossessiya qilishni, o'sha hamma mendan so'ragan o'zimni AI avatarimni yasashni o'rganamiz. Bu pulli versiyasi, ya'ni neyrofotossessiyani ozgina rasxodi bor bo'lgan versiyasi maksimum $10 pul ketadi, lekin sizlardan ancha rasmlarni generatsiya qilib olsanglar bo'ladi. Lekin pulli versiyasi bilan bepul versiyasini baribir orasida farqi juda ham katta. Kачество jihatdan ham undan tashqari vaqt yutish jihatdan ham mana pulli versiyasida sizlar o'zingizga yoqqan natijani olasizlar, vaqtinglarni tejaysizlar. Uning uchun biz mana Fairlight dasturiga kiramiz. Fairlightga kirganimizdan keyin Get Started'ni bosamiz. Keyin biz через GitHub kirishimiz kerak bo'ladi. Keyin bu yerda Sign Up tugmasi bor. Shu Sign Upni bosib turib, ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun mana bu yerda Create an account da bosamiz va biz GitHub yordamida ro'yxatdan o'tamiz. Bu yerga biz email yozamiz. Misol uchun keyin biz parol qo'yishimiz kerak bo'ladi. Parolni o'zingizlar bilib qo'yib olasizlar. Xo'p, keyin bu yerga biz username qo'yishimiz kerak. Xo'p, men username qo'ydim. Hop, username to'g'ri kelmaydi deyapti. Endi bu yerda username'ni o'zgartiramiz. Hop. Bunaqa username bor deyapti. Yo'q, bunaqasi to'g'ri kelmaydi deyotgan ekan. Endi misol uchun bunaqa deb qo'ysam. Ha, bo'ldi, mana o'tdi. GitHub orqali kiriladi Fairlightga. Shuning uchun endi biz bu yerda hozir GitHubdan ro'yxatdan o'tyapmiz. Hop, captchadan o'tamiz. Captchadan o'tgandan keyin hop. Captchadan o'tganimizdan keyin bizning Gmail'imizga tasdiqlash kodi bor edi. Tasdiqlash kodini kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin biz continue ni bosamiz. Endi bemalol GitHub orqali o'sha Fairlightga kirib olsak bo'ladi. Xo'p, hozirgi akkauntimizni kiritamiz. Mana biz endi GitHubdan ro'yxatdan o'tdik. Endi Google'imizni poiskovikiga yozamiz. Fairlight deb yozsak, o'sha boyagi saytga yana o'tamiz. Endi biz bemalol GitHub orqali kirib ketsak bo'ladi. Hop, Get Started yana bosamiz. Continue with GitHub bosamiz. Endi bu yerdan avtorizatsiyani bosamiz. Hop, shunda GitHubga boyagi akkauntimiz ulanadi. Mana ko'rib turganingizdek bu yerga ulandi. Endi biz o'zimizning akkauntimizni hisobini to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana bu yerda plus belgisi turibdi. Shu plus belgisini bosamiz. Hisobni to'ldiramiz. Hop, $10 tanlaymiz. Hop, keyin to'lov turini tanlab turib, misol uchun men karta orqali to'layman. Karta raqamimizni kiritamiz. Karta raqamimizni kiritgandan keyin CV'larni kiritamiz. Hop, karta raqam. Обязательно Visa karta bo'lishi kerak bo'ladi. Visa yoki Mastercard kiritishingiz kerak bo'ladi. Hop. Karta raqam. Hop. Tugan srokni qo'yamiz va CV'sini yozamiz. Hop. Endi necha pul to'ldirmoqchi bo'lganimizni tanlab turib, men $10 tanladim. Keyin paytni bosdim. Bu yerda yana qisqacha to'ldirib ketish kerak bo'ladi. Hozir to'ldirgan narsalarimizni karta raqamimizni kiritamiz. Hop, 96 99 76. Keyin bu yerga yana strokni yozamiz va CVP'sini yozamiz. Keyin ism familiyamizni yozishimiz kerak bo'ladi. Hop, ism familiyamizni yozdik. Endi bu yerga adresimizni yozishimiz kerak. Misol uchun Toshkent shahri. Shuni inglizchada Toshkent deb yozamiz va bu yerga Yunusobod deb yozamiz. Pochta indeksimizni yozishimiz kerak bo'ladi.
o'zinglarning pochtaviy indeksinglarni bemalol rayoninglarni, o'zinglarning mahallanglarni Google'ga yozib turib topib olsanglar bo'ladi. Lekin istalgan pochtaviy indeks yozib olsanglar bo'ladi. Mana men yozganimdek keyin hammasini mana shu to'ldirib chiqamiz. Toshkent, Yunusobod va pochtaviy indeks va Toshkentni yana tanladim. Xo'p, apply-ni bosdim. Bu yerda robot emasligimizni tasdiqlaymiz, ya'ni kapchadan o'tamiz. Va ko'rib turganingizdek, mana bu o'ng tarafda burch edi, balansimiz to'ldirildi, $10 ga to'ldirildi. Xo'p, endi biz nima qilishimiz kerak? Endi biz asosiy bo'limga o'tamiz. Biz Filayda asosiy bo'limga mana qaytib oldik, balansimizni to'ldirdik. Endi bu yerdan biz Explorer bosishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan biz Flux tanlashimiz mumkin. Fluxda bizga kerak bo'ladigan mana Flux LoRa Portrait Trainer bor. Shuni tanlab ishlatishimiz mumkin. O'zi bizga asosan shu treninglar kerak bo'ladi. Flux LoRa Portrait Trainerni tanladim. Endi biz bu yoqqa 20 ta yoki shu 15 tadan 20 tagacha bo'lgan o'zimizning rasmlarimizni yuklab olamiz. Har xil ko'rinishda, har xil joyda bo'lsa, yana ham yaxshi. Bizani tanib olishi osonroq bo'ladi. Добавиться bosamiz. Asosan 20 tadan 50 tagacha yoki 100 tagacha rasm tanlash tavsiya qilingan, lekin hozir menda 17 ta rasm chiqdi. 17 tasini yuklab oldim. Endi bu yerga trigger degan joyiga biz trigger yozib olishimiz kerak. Misol uchun meni Isroil AI deb chaqirsin deb turib, yoki Isroiljon deb chaqirsin deb turib, triggerga Isroiljonni yozib oldim. Xo'p, biz endi ismimizni yozdik, u bizani tanib olish uchun ismimizni yozdik. Learning rate 0.00009 qilib belgiladik. Undan keyin qadamlar, ya'ni stepsni 2,5 milligacha qoldirdik va startni bosdik. Xo'p, start bosganimizdan keyin bu yerda загрузка ketyapti. Endi asini kutishimizga to'g'ri keladi. Xo'p, biz mana bu yerda in progress bo'lib chiqdi. Bu yerda Siloxni bosib turib, jarayonni kuzatib borsak bo'ladi, qanaqa trenirovka bo'layotganini, qachon bitishini. Asosan 5 daqiqaga bormasdan bizning avatarimiz уже tayyor bo'ladi. Xo'p. Hozircha in progress bo'lib turibdi. Nimaga aynan Filay tanlaganim? Filay bizga bo'lib realistichroq chiqarib beradi. Bemalol Creel'dan foydalansak bo'lardi. Creel yordamida ham shunaqa Flux yordamida shunaqa portretlar yaratsa bo'ladi, lekin shu Filay ancha sifatliroq chiqarib beradi. Undan tashqari siz Filaydan shu avataringizni olib boshqa saytlarda ham ishlatib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda hammasi ochiq kodlari bor. Bemalol olib foydalansangiz bo'ladi. Xo'p. Hozircha bizda hali ham загрузка ketyapti. Mana bizning avatarimizni sun'iy intellekt generatsiya qilib bo'ldi. Endi run inference bosib turib, rasmlarni tayyorlashga o'tamiz, neyrofotossessiya qilishga o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda prompt degan joyda Isroiljon turibdi, ya'ni biz boya kirgizgan triggerimiz turibdi. Endi Filay meni Isroiljon deb taniydi. Buni tekshirish uchun biz bu yerda mana runni bosamiz. Hech narsani hali o'zgartirmadim. O'zini o'zgartiradigan joylari bor, lekin o'zgartirmasdan shunchaki Isroiljon deb yozganimda, boya yuklagan rasmlarimdan kelib chiqib, hozir menga rasm generatsiya qilib beradi. Har bitta generatsiya qilingan rasm 3 sentdan aylanadi. Mana bu yerda hozir mana adashmasam orqadan chizibdi. Endi yana bir marta bosamiz. Har bitta generatsiya qilingan rasm sizlarga bor yo'g'i 3 sentdan aylanadi. Faqatgina shu trenirovkasi uchun birinchi ro'yxatdan o'tganingizda $6 to'laysiz. Agarda yana boshqa suratlar yordamida avatar tayyorlamoqchi bo'lsangiz, keyingilardan o'sha $4 dan har bitta avatar uchun to'laysiz. Keyinchalik har bitta rasm uchun siz 3 sentdan to'lashingiz mumkin. Mana bu yerda Isroiljon portret deb yozaman. Bu yerda mana portretimni chizib berish kerak bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, mana boyagi rasmlardan kelib chiqib, mana bunaqa portret chizib beryapti.
Endi biza yana ham mukammallashtirish uchun ChatGPT ga o'tamiz. ChatGPT dan prompt so'raymiz. O'zbek tilida bemalol yozsanglar bo'ladi. Keyin bu yerga asosiy qahramon ismi deb o'zingizlarni boya triggerga yozgan isminglarni yozasizlar. Har xil filmlarni yozsanglar bo'ladi. Misol uchun hozir Batman deb yozyapman. Xo'p. Bu bizga hozir o'zbek tilida chiqarib beryapti, lekin buni ingliz tilida yozib ber deb turib, ingliz tilida prompt yozdirishimiz mumkin. Xo'p. Mana bizga ChatGPT hozir ingliz tilida prompt yozib beryapti. Promptni endi bemalol olamiz-da, Fail'i ga o'tamiz. Fail'i ga o'tgandan keyin prompt degan joyiga hozirgi promptimizni yuklaymiz. Startni bosdik. Endi bu yerdan biza more bosib turib, rasmimizni formatini HD formatga o'tkazamiz. 1024 ga 1024 bo'ladi. Qolgani shundoq qolaveradi. O'zgartirsangiz rasmingizni yuzlaringiz o'zgarib ketishi mumkin. Misol uchun bu yerda hozir faqatgina biz rasmimizning razmeri va rasmimizning formatini tanlaymiz. PNG va HD format tanladik. Endi bu yerda run ni bosamiz. Har bitta generatsiya qilingan rasm uchun sizdan bor yo'g'i 3 sentdan oladi. Avatar yasash uchun bo'lsa, birinchi avatar yasalganda $6, keyingilarida $4 dan oladi. Mana ko'rib turganingizdek, men chizdi, lekin orqamdan chizdi. Hozir ChatGPT ga yana aytamiz, yuzim ko'rinsin deb. Xo'p. ChatGPT yozib bergan promptni endi mana yangilangan promptni yana Fail'i ga yuklaymiz. Xo'p. Hop, Fail'i ga yukladik. Qolganlari o'sha boyagi nastroyga turgan bo'ladi. Endi yana run ni bosdim. Xo'p, mana menga mask yozib qo'yib, mana o'zimni rasmimni generatsiya qilib beryapti. Bu rasmni mana bu yerda downloadni bosib turib, yuklab olsak bo'ladi. Yuklab olganimizdan keyin biza o'sha Hypik yordamida, undan tashqari Deep Image yordamida sifatini yaxshilashimiz, undan tashqari razmerini kattalashtirishimiz mumkin. Misol uchun 16 ga 9 qilishimiz mumkin. Lekin generatsiya qilayotganda mana shu 1024 ga 1024 formatda generatsiya qilganingiz yaxshi. Xo'p, bunaqa fotosessiyalarni sizlar mijozinglar uchun ham qilib bersanglar bo'ladi. Sizlardan maksimum $10 rasxod ketadi, lekin har bitta rasmni kamida $5-6 dan, minimalniy narxda $5-6 dan sotishingiz mumkin. Lekin ko'chada fotosessiya qilsangiz kamida $100 plus ketishi mumkin. Undan tashqari har bitta promptlarni men mana shu kanalga joylayman. Undan tashqari o'zingizlarga kelib bo'lgan promptlarni Lexikadan va Creadan va boshqa ochiq platformadan olishingiz mumkin. Undan tashqari ChatGPT dan o'zingizning rasminglarni tashab, mana shu rasmni mana bunaqa kino ko'rinishiga olib kelib ber deb yozsanglar, sizlarga kerakli prompt yozib beradi. Xullas, shunaqa qilib sizlar nera fotosessiyalar qilsanglar bo'ladi. Mana shu $10 pulingizga sizlar kamida 200 ta 300 ta rasmni, sifatli rasmni chiqarib olsanglar bo'ladi. Bunaqa rasmlarni chiqargandan keyin mijozinglarga sotib, bundan tashqari Instagramda o'zingizlar vloginglarda foydalanib, hammani hayron qoldirishingiz mumkin. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.